agar ayol kishi tafil ifozani qilmasdan turib hajida hayz ko'rib qolsa birovni vakil qilib ketsa bo'ladimi o'ziga bitta ayolni masalan men meni o'nimga tavf qilib qo'ydim aytyaptiki fuqaholar kalomini zohirida joiz deganlar bor ekan shuni faqat haj nafl bo'lsa shu sharti bor farz haj bo'lmasa ya'ni masalan bir farz hajni qilib bo'lgan ayol keyin yana ikkinchi uchinchi marta boryapti hajga naflku ana shunaqa vaqtda taofil ifozani qilmay turib hayz ko'rib qolsa endi o'zi qaytib kelib yotishi shart emas boshqa birovni vakil qilib ketsa bo'ladi o'sha yerdagi bironta tanishiga aytib qo'yadi masalan meni o'rnimga tavob qilib qo'y yetti marta deydi bilan o'rtasida yugurib qo'ying meni nomimdan deydi qaysida agar haj nafl bo'lsa umrada ham xuddi shunday desak bo'ladi umrasi ham nafl umra bo'lsa ikkinchi uchinchi umralar ya'ni ana unda ham 'sha bittani vakil qilib ketsa bo'ladi ho'p ayol kishi endi karvon bilan ketishga yoki bugungi kunda ma samolyotga chiqib ketishga majbur bo'lib qolsa hajz ko'rgandan keyin nima qiladi aytyaptiki ihromdan chiqqunga qadar ya'ni yuqoridai aytilgandek hamma hajni amallarini qilaveradi va ikkinchi ihromdan chiqish qoladi unda ikkinchi ihromdan chiqish degani haligi ifoza iffozani qilgan ayol ikkinchi ihromdan chiqadi birinchi ihromda nima bilan chiqilinadi o'zi yuqorida aytilgandek qurbonlik qilib sochini qisqartirib o'sha ishlarni qilganda birinchi ihromdan chiqadi o'zi ihrom ikkitami desangiz yo'q ihromdan chiqish ikkita ikki bosqich ya'ni ikkita emas ikki bosqich birinchilarni qilaveradi deyapti sochini qirqib boshqani qilib ikkinchisi qoladi u nima tavof uni qachon qiladi u qachon bo'lsa tozalansa qiladi ketsa ketadi qaytib kelib keyin qiladi ana shu asnosida u unga nikoh harom bo'ladi bu ayolga aytdikni erga tegish yoki eri bo'lsa o'zi eri bilan qo'shilish to kelib taofil ifozani qilib berguncha harom bo'ladi nikoh aqd qilsa ham botil bo'ladi deyapti modomiki hali unda toof bo'lsa zimmasida masalan tasavvur qiling bitta qiz hajga ketdi taofil ifozani qilmasdan turib haj kelib qaytib yubordi erga tegish harom bo'ladi deyapti nikoh qilishligi nikoh qilsa botil bo'ladi to borib tafil ifozani qilib kelmaguncha makkaga kelish kerak qodir bo'lgan zahoti muyassar bo'lgan zahoti kelib tofi qilib ketish kerak va miqotga yaqin kelganda ehrom ulash kerak umraga bo'lsa umraga yoki hajga bo'lsa hajga so'ngra makkaga kirish kerakda va o'sha umrasini ishini tavom qilish kerak yuqoridagi tafni ya'ni so'ngra tafil ifoza qilish kerak ya'ni bu hajnikini qolib ketganini va ana shuni qilgandan keyin haji haj bo'ladi va u shu asnosida safar qilib keldiyu endi u hech qisi yo'q deyapti modomiki shuni ado qilish uchun qaytsa qachon hichqisi yo'q bo'ladi hech narsa yo'q bo'ladi unga yuqorida aytilgandek eri teginib qo'ymagan bo'lsa eri teginib qo'ygan yoki o'zi erga tegigan bo'lsa endi makkada qurbonlik qilib berish kerak buni yuqorida o'tdik ho'p keyingisi ham shu ekan mana tarbiya kunida hayz ko'rib qolsa yoki nifos ko'rib qolsa nima qiladi tarbiya kuni degani arafatdan bir kun oldingi kun sakkizinchi kuni zulhidjani buni ham aytdik yuqorida ya'ni nima qilsa qilaveradi hojilar faqat tavb qilmay turadi tushunarli bo'ldi bu Xo'p, endi oxirgisi mana hayz ko'rgan nifos ko'rgan ayollar taofil vidosi qanaqa bo'ladi buni aytdik hayz ko'rgan nifos ko'rgan ayollarga tavof vido yo'q chunki mana ibabbos rivoyatlaridan o'tdik hayz ko'rganlardan yengillatilingan xuddi shunday nifos ham unga kiradi ular oxirgi ishini tavof bilan yakunlashligi shart emas modomiki tavofil ifodani qilganmi undan keyin hayz ko'rib qolsa yoki nifos ko'rib qolsa shu bilan ketib yuboraveradi haji yoki umrasi tamomi bo'ladi Xo'p, ho'p olloh alam